Xorazm Mamun Akademiyasining qayta təşkil etilishi ilim axli uchun keng imkoniyatlar eshigini ochdi. O'zbekistonning ilim salohiyatini yuksaltirish, Xorazmning tarixi, madaniyati, boy madaniy merosini chuqur o'rganish va butun dunyoga tatbiq etishda akademiya xodimlarining ham munosib hissasi bor. Mavjud sharoitlar va olimlarga yaratib berilgan imkoniyatlar yangi O'zbekistonda ilm fan rivoji uchun alohida o'rin tutadi. Akademiyada tashkil etilgan muzey ekspozitsiya ham ana shunday ilmiy izlanishlarning bir joyga jamlangan ifodasi. Bu haqda hozirgi lavhada to'laqonli ma'lumotga ega bo'lasiz. Talaba yoshlar, mahalliy va xorijlik mehmonlar bilan gavjum muzey ekspozitsiyasining tashkil etilganiga hali ko'p vaqt bo'lgan yo'q, ammo bu yerga joylangan har bir buyumni to'plash va topish uchun ancha yil mehnat qilingan. Misol uchun mana bu buyumlar keyingi yillarda olib borilgan o'sha Shovot tumanidagi katta yodgorlikda aniqlangan. Bu yodgorlik o'zining uzoq tarixi o'tmishi bilan juda qiziqarli ma'lumotlarni beryapti. Aynan mana shu miloddan oldingi 6-5 asrdan tortib to 20 asrning o'rtalarigacha bu yerda to'xtovsiz, uzluksiz hayot davom etgan. Aynan mana shu turli davrlarga oid madaniy qatlamlarda o'ziga xos tarzda ishlangan kulolchilik buyumlarini uchratish mumkin. Asosiy va yordamchi fondda bugungi kunda 300 dan ortiq eksponatlarimiz mavjud. Asosiy qismini sopol buyumlar, toshdan yasalgan buyumlar va taqinchoqlar, tangalar, shuningdek yog'och buyumlari tashkil etadi. Katqala va Xumbustepada topilgan muzey ekspozitsiyadan o'rin olgan qimmatli buyumlar, muhim ma'lumotlar, sayohatga kelgan mahalliy va xorijiy mehmonlarga qadim vohaning o'ziga xos tarixi bilan yaqindan tanishish imkonini beradi. Xiva qadimiy va chiroyli shahar. Boy tarixini tomosha qilib quvonchga to'lasan, energiya olasan. Odamlari samimiy, shahar hududi toza. Bu ham bu yerga yana qayta kelishga undaydi. Muzeylarni tomosha qilib zo'r taassurot oldim. Ko'z bilan ko'rish, tomosha qilish zavqli. Bu yerdagi topilmalar, olimlarning ilmiy izlanishlari, tarixning bir bo'lagini ko'rish, tomosha qilish boshqacha. Buni ta'riflash qiyin. Akademiya laboratoriyalarida zamonaviy uskunalar bor. Bunday sharoitdan foydalanib yangi ixtirolar qilinyapti. Buni ham kuzatdim. Yaxshi taassurotlarga ega bo'ldim. Muzey ekspozitsiyadan ko'plab mana shunday sopol buyumlar ham o'rin olgan va ularni qiziqtirgan yana bir jihat sayyohlarni ham e'tiborini tortyapti. Albatta, bu buyumlar Xorazm Mamun Akademiyasida faoliyat yuritgan olimlarning arxeologik o'rganishlari natijasida qo'lga kiritilgan va aynan muzey ekspozitsiyasining doimiy ko'rgazmasidan o'rin olgan. Eslatib o'tamiz, ushbu ko'rgazma doimiy tarzda tashkil etilgan. Turli buyumlar, qadimiy asarlar orqali kundalik mashg'ulot, masjid, madrasalarning qurilishi, turli xil hodisalar bayoni, buyuk kishilar, olimlar, shoir yozuvchilarning hayoti, ijodiy faoliyatidan bahobar bo'lish mumkin. Urganch davlat universitetida 2-chi kurs talabasiman. Bu muzeyga 1-chi marta kelishim. Muzeydan olgan taassurotlarim a'lo darajada. Avvallari juda ham ko'p qiziqarli ma'lumotlar eshitgan edim. Ko'rishga juda ham mushtoq edim. Bugun vaqt ajratib keldim kursdoshlarim bilan. Bu yerda sizlarga tatigulik eksponatlar, kitoblar, bu har xil buyumlar, suratlar juda ham ko'p ekan. Vaqt ajratib yana kelishga harakat qilaman. Muzeydagi menga yoqqan jihati bu yerdagi eksponatlar shu yerda ishlab yurgan olimlar tomonidan topilgan ekan. Ular haqida juda ham ko'p qiziqarli faktlar bor ekan. Muzeyni Chirchiq oliy tank qo'mondonlik muhandislik bilim yurti o'quvchilari va talabalari ham tomosha qilishdi. Yoshlarni ilm ma'rifatli bo'lishlari, olimlarning ilmiy ixtirolari bilan tanishishlari va o'zlari ham shug'ullanishlarida akademiyada yaratilgan sharoit qo'l keladi. Akademiya hamda bilim yurti o'rtasida imzolangan memorandum ham ana shu maqsadni o'zida ifodalagan. Ilm fan sohadagi xodimlar bilan harbiy sohalarimizda ishlayotgan o'sha ilmiy ish qilayotgan kadrlarimiz kelib turib bu yerda ya'ni o'sha muzeyni o'rganish natijasida topilayotgan foydali ma'lumotlarni o'rganish natijasida o'zlarining harbiy sohasidagi dissertatsiya ishlarida ancha katta hissa qo'shadi degan umiddamiz. Ilmiy turizmda o'ziga xos o'rin tutuvchi Xorazm Mamun Akademiyasida bugun ana shunday jarayon davom etmoqda.